dedim, nima qilib qo'yding dedim. Bir odamni dedim, o'ldiragandan battar qilgansan-ku dedim. Keyin shunday dedim, nima qildi? Gulga o'lib qolgan yo'qmi deyapti. O'pkani ko'tarib, o'g'limga aytadi, otangni izidan seni u dunyoga ravona qilaman deydi. Kuyunib gapirayotgan bu ayol yaqinda boquvchisidan ajraldi. Uydan sog' salomat chiqib ketgan turmush o'rtog'ining jonsiz tanasi qaytganida ko'ziga dunyo tor bo'ldi. Oyna ortida turgan sudlanuvchi esa voqeaning yagona ishtirokchisi edi. O'ldirish niyatim yo'q edi, dedi sudlanuvchi sud majlisida. Sud hujjatlariga ko'ra sudlanuvchi marhum bilan avvaldan tanish bo'lib, ba'zi masalalarda oldi-berdi qilib turishgan. Voqea sodir bo'lgan kun ham marhum uni chorvasidan xabar olib kelishdi, hamrohlik qilishini so'rab yoniga chaqiradi. Ammo manzilga yetmasdan yo'lda ulfatchilik qilishadi. Keyin esa ozgina sarxush bo'lgan marhum sudlanuvchiga bazmni Qarshi shahrida davom ettirishini aytib, yo'lovchi mashinaga o'tirishadi. Shu paytda mashinaga ikkita ayol ham o'tiradi. Nima uchun to'r lab hovuzga bormadingiz? Dil qushiga keldingiz. Kim aytdi? Ayollar taklif qildi sizni. Ikkalangiz, ha? Biz bu yerga boramiz. Shu ayollar tufayli durchaga keldi. O'zi labixovizga ketyapti dedi. To'g'rimi? Yaxshi. Bu ayollar oxirigacha o'tirdimi? Bizga chiqqan payt bor edi. Yaxshi, kim edi bu ayollar? Oshxonadagi bazimda har ikkovi ham mast bo'lib qolishadi. Hisobni to'lashga kelganda o'rtalarida kelishmovchilik chiqib, yoqalashib ketishadi. Janjalda marhum og'ir tan jarohati olib shifoxonaga yotqiziladi. Shunda yotgan odamni mana shu oyoq bilan 20 martalar tepgan, o'zi qaramada harakat bilan turibdi. Afsuski marhumga ko'rsatilgan tibbiy yordamga qaramay u vafot etadi. Jinoyat ishlari bo'yicha Qarshi shahar sudi tomonidan G'uzor tumanida boshlangan ulfatchilikning Qarshi shahrida jinoyat bilan yakunlangani yuzasidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida voqea tafsilotlari batafsil muhokama qilindi. Unda sudlanuvchining muqaddam bir necha bor jinoyatga qo'l urib, tegishli xulosa chiqarmaganligi, jabrlanuvchilarga yetkazilgan zararlarni qoplab bermaganligi hamda jinoyatning ijtimoiy xavflilik darajasi inobatga olinib, sudya so'nggi hukmni e'lon qildi. U sodir etgan jinoyati uchun Jinoyat kodeksining 104-chi moddasi 3-chi qismi D bandi bilan aybdor deb topilib, unga 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Sud majlisida jabrlanuvchi va uning himoyachisi tomonidan yetkazilgan zararlarni qoplash bo'yicha davo arizalari kiritilgan edi. Mana shu shifoxonada yotib davolangani uchun ketgan sarf xarajatlar, bundan tashqari dafn marosimi uchun ketgan sarf xarajatlarni ham sudlanuvchi tomonidan to'lamaganligi uchun bugungi hukmda o'sha zararlarni undirish bo'yicha hukmda ko'rsatib o'tildi. Jazo tayinlandi, biroq bu bilan qadrdon insonini yo'qotgan oilaning kemtigi to'lmaydi tabiiyki. Ammo bir insonning bevaqt vafot etishiga sababchi bo'lgan fuqaro uchun bu ishi uni bir umr vijdon azobida qoldirishi shubhasizdir.